Salom, qadrli tomoshabinlar. Bugungi videomiz har biringiz uchun, oilangiz uchun, kelajagingiz uchun g'oyat muhim mavzuga bag'ishlanadi. Qarang, 2026 yilda pensiya tizimida shunday o'zgarishlar kutilmoqdaki, bu o'zgarishlar minglab odamlarning moliyaviy barqarorligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Kimdir pensiyasiz qolishi, kimdir esa kutganidan ancha kam pul olishi ehtimoli bor. Bu nafaqat sizning hozirgi hayotingiz, balki kelajakdagi farovonligingiz ham bugungi videodagi ma'lumotlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun iltimos diqqatingizni jamlab videoni oxirigacha ko'ring. Hozirda yo'q kanalimizga obuna bo'lishni va shu videoga like bosishni unutmang. Chunki sizning qo'llab-quvvatlashingiz bizga bunday muhim ma'lumotlarni kengroq auditoriyaga yetkazishga yordam beradi. Muammoning mohiyati. Ilgari qanday edi va hozir nima o'zgardi? Keling, avvalo eski tizim qanday ishlaganini eslab olaylik. An'anaviy pensiya tizimida asosiy e'tibor ish stajiga va o'rtacha ish haqiga qaratilgan edi. Ya'ni siz qancha yil ishladingiz va bu yillar davomida rasman qancha maosh oldingiz, pensiya miqdorini aniqlashda mana shu ikki parametr hal qiluvchi ahamiyatga ega edi. Ko'pincha ayollar uchun 20 yil, erkaklar uchun esa 25 yil ish staji yetarli deb hisoblanar edi. Bu stajga erishgan shaxslar ma'lum bir miqdordagi mehnat pensiyasiga ega bo'lishlari kafolatlangan edi. Shu bilan birga ba'zi ijtimoiy toifalar uchun, masalan, nogironligi bor shaxslar, bo'g'uvchisini yo'qotgan oilalar yoki ko'p bolali onalar uchun alohida imtiyozlar, ijtimoiy pensiyalar mavjud edi. Asosiy e'tibor pensiya yoshiga yetgan shaxsning ma'lum bir minimal mehnat stajiga egaligini tasdiqlashga qaratilar edi. Bu stajni tasdiqlashda esa mehnat daftarchasidagi yozuvlar asosiy hujjat hisoblanardi. Pensiya hisoblashning formulasi nisbatan sodda edi. Ko'pincha so'nggi 5 yil yoki ketma-ket har qanday 5 yillik ish haqi o'rtachasi olinib, pensiya miqdori aniqlanar edi. Endi esa 2026 yilga kelib kutilayotgan o'zgarishlar haqida gaplashaylik. O'zgarishlarning asosiy sababi pensiya tizimining barqarorligini ta'minlash va adolatliroq taqsimotni yo'lga qo'yish. Hukumat va mutaxassislar fikricha, avvalgi tizim ba'zi holatlarda norasmiy bandlikni rag'batlantirgan, ish stajini sun'iy oshirish imkoniyatini bergan va pensiya fondiga to'lanadigan badallarning yetarli emasligiga olib kelgan. Yangi qoidalarga ko'ra, pensiya tizimida tubdan ikki asosiy o'zgarish kutilmoqda. Birinchidan, pensiya tayinlashda asosiy mezon endi nafaqat ish staji, balki individual pensiya koeffitsiyenti IPK bo'ladi. Bu koeffitsient sizning mehnat faoliyatingiz davomida pensiya fondiga qancha badal to'laganingizni aks ettiradi. Ya'ni sizning rasmiy ish haqingizdan qilingan ajratmalar to'g'ridan-to'g'ri pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Agar siz rasman yuqori maosh olgan bo'lsangiz va undan belgilangan miqdorda badallar to'langan bo'lsa, IPK yuqori bo'ladi va pensiyangiz ham shunga yarasha ko'p bo'ladi. Aksincha, agar siz past maosh bilan rasmiylashtirilgan bo'lsangiz yoki ko'p yillar davomida norasmiy ishlagan bo'lsangiz, IPK past bo'lib, pensiyangiz ham shunga mutanosib ravishda kamayadi. Bu xalq tilida oq yoki kulrang maoshlar tushunchasini yanada dolzarb qiladi. Ikkinchidan, minimal ish stajiga qo'yiladigan talablar keskin oshiriladi. Masalan, agar ilgari ayollar uchun 20 yil, erkaklar uchun 25 yil yetarli bo'lgan bo'lsa, yangi qoidalar bo'yicha bu muddat 5-10 yilga oshishi mumkin. Ba'zi manbalarga ko'ra, ayollar uchun 25-30 yil, erkaklar esa 30 yil minimal staj talab qilinishi mumkin. Bu degani, agar siz pensiya yoshiga yetgan bo'lsangiz, lekin yangi talablarga javob bermasangiz, sizga umuman mehnat pensiyasi tayinlanmasligi yoki faqat ijtimoiy pensiya, ya'ni ancha past miqdordagi yordam puli berilishi mumkin. Bu o'zgarishlar ayniqsa umrining katta qismini norasmiy mehnat faoliyati bilan o'tkazgan, chet elda ishlagan yoki uy bekasi bo'lgan fuqarolarimiz uchun jiddiy muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Asosiy qism nimani bilishingiz kerak? Kim xavotir olishi kerak va kim xavotir olmasligi kerak? Keling, bu o'zgarishlarni chuqurroq tahlil qilib chiqamiz. Bu siz uchun nima anglatadi? Aynan kimlar jiddiy xavotirga tushishi kerak? Kimlar esa nisbatan tinch bo'lishi mumkin? Asliq minimal ish staji talabining oshishi. Astirish bu o'zgarish birinchi navbatda pensiya yoshiga yaqinlashayotgan va ish staji yetarlicha bo'lmagan shaxslarga ta'sir qiladi. Misol uchun, Farida opa 1970-yilda tug'ilgan, maktabni tugatib darhol ishga kirgan. Uning mehnat faoliyati uzilishlar bilan kechgan. 2 farzandining har birida 3 yildan uyda qolgan. Bu davrlar ilgari ish stajiga qo'shilgan. Ammo yangi qoidalarga ko'ra
bu kabi norasmiy davrlarning hisoblanishi cheklanishi mumkin. Hozirda uning rasmiy ish staji 22 yil 5 oyni tashkil etadi. Agar yangi qoidalar bo'yicha ayollar uchun minimal ish staji 25 yil etib belgilansa, Farida opaga 2 yil 7 oy ish staji yetmaydi. Bu degani u pensiya yoshiga yetgan edi. Unga to'laqonli mehnat pensiyasi tayinlanmaydi. Buning o'rniga unga ijtimoiy pensiya berilishi mumkin. Bu esa mehnat pensiyasidan ancha kam bo'ladi. Farida opa bu vaziyatda nima qilishi kerak? U qo'shimcha 2 yildan ortiq ishlashga majbur bo'ladi. Agar bunga sog'ligi yoki ish topa olish imkoniyati yetmasa, katta moliyaviy muammolarga duch keladi. Yoki boshqa bir misol, Akmal aka 1968 yilda tug'ilgan. Hayotining 10 yilni xorijda norasmiy mehnat faoliyatida o'tkazgan. Uning O'zbekistondagi rasmiy ish staji 15 yil. Agar erkaklar uchun minimal staj 3 yilga oshirilsa, unga 12 yil staj yetmaydi. Akmal aka xorijdagi ishi davomida pensiya jamg'armasiga hech qanday badal to'lamagan. Chunki u rasmiy ish bilan band emas edi. Hatto O'zbekistonda ishlagan 15 yil davomida ham uning maoshi minimal darajada ko'rsatilgan va badallar ham shunga yarasha o'z miqdorda to'langan. U pensiya yoshiga yetganida minimal staj yo'qligi sababli nafaqat yugurib pensiya olishdan mahrum bo'ladi, balki umuman mehnat pensiyasi ola olmasligi ehtimoli yugurib. Akmal aka kabi minglab fuqarolarimiz mavjudki, ular hozirda bu muammoning jiddiyligini to'liq anglab yetmayaptilar. Individual pensiya koeffitsiyenti IPK'ning joriy etilishi. Bu o'zgarish pensiya fondiga muntazam va yetarli miqdorda badal to'lamagan barchaga ta'sir qiladi. Ya'ni kimki rasmiy daromadini kamaytirib ko'rsatgan bo'lsa yoki umuman norasmiy ish bilan band bo'lib badal to'lamagan bo'lsa, ularning pensiyasi kelajakda ancha past bo'ladi. Misol uchun, Gulnora opaning ish staji 28 yil, ya'ni yangi qoidalar bo'yicha ayollar uchun minimal stajdan oshiq. Lekin u hayotining 5 yilini kichik shaxsiy firmada qo'lda maosh olib ishlagan. Ya'ni uning rasmiy oylik maoshi minimal darajada ko'rsatilgan. Haqiqiy maoshi esa bundan 5-6 barobar ko'p bo'lgan. Pensiya jamg'armasiga to'langan badallar ham faqat minimal maoshdan hisoblangan. Natijada Gulnora opaning IPK juda past chiqadi. Uning ish staji yetarli bo'lsa-da, past IPK sababli uning pensiya miqdori kutilganidan ancha kam bo'ladi. Masalan, u 2 million so'm pensiya kutayotgan bo'lsa, past IPK tufayli 1 million 2 ming so'm yoki undan ham kamroq pensiya olishi mumkin. Bu uning hayot sifatiga jiddiy ta'sir qiladi, chunki u kutilgan daromadga ega bo'lmaydi. Kimdan xavotir olmasligi kerak? Asosan umrining asosiy qismini rasmiy davlat tashkilotlarida, yirik korxonalarda ishlagan, doimiy ravishda yuqori yoki o'rtacha maosh olib, undan pensiya jamg'armasiga belgilangan tartibda badallar to'lagan shaxslar nisbatan tinch bo'lishlari mumkin. Ularning ish staji odatda rasman qayd etilgan bo'ladi va IPK koeffitsiyenti ham yetarli darajada chiqadi. Shuningdek, ba'zi ijtimoiy toifalar, masalan, harbiy xizmatchilar, kuch tuzilmalari xodimlari, ayrim tibbiyot xodimlari va o'qituvchilar uchun alohida qoidalar saqlanib qolishi mumkin. Ammo ularning ham pensiya miqdori IPK ga bog'liq bo'lishi ehtimoli bor. Askish, norasmiy ish stajining hisoblanishi. Ilgari ba'zi hollarda norasmiy mehnat davrlari, masalan, fermer xo'jaligida rasmiylashmagan holda ishlash yoki uy bekasi bo'lish ba'zi sharoitlarda ish stajiga qo'shilishi mumkin edi. Bunday davrlarning hisoblanishi qat'iyan cheklanadi yoki umuman chiqarib tashlanadi. Faqat pensiya jamg'armasiga badal to'langan davrlar hisobga olinadi. Misol uchun, Shahlo opa qishloqda yashaydi. Umrining 20 yilini uy bekasi sifatida o'tkazgan, lekin 3 ta farzandini tarbiyalagan. Ilgari 3 farzandni tarbiyalagan ayollar uchun ma'lum bir davr ish stajiga qo'shilishi mumkin edi. Lekin yangi qoidalarga ko'ra, agar bu davrda pensiya jamg'armasiga hech qanday badal to'lanmagan bo'lsa, u davr ish stajiga kirmasligi mumkin. Natijada Shahlo opaning ish staji minimal talabga yetmaydi va u ham ijtimoiy pensiyaga o'tishga majbur bo'ladi. Bu kabi misollar bizning jamiyatimizda juda ko'p uchraydi. Ko'plab odamlar ertangi kun haqida o'ylamay, faqat bugungi daromadga e'tibor berib, pensiya jamg'armasiga badal to'lashdan qochishadi. Ammo 2026 yilga kelib, bu qochishning oqibatlari juda og'ir bo'lishi mumkin. Sizning bir paytlar to'lamagan har bir so'mingiz pensiya yoshiga yetganingizda o'zingizning cho'ntagingizdan chiqib ketganini anglatadi. Asosiy asosiy qism qoidalardan istisnolar, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Albatta, har qanday tizimda bo'lgan kabi pensiya qoidalarida ham istisnolar mavjud. Ammo bu istisnolar hammaga ham tegishli bo'lavermaydi va ularni to'liq tushunish muhim. Astasbin qoidalardan istisnolar.
Asos ba'zi toifadagi fuqarolar uchun yangi qoidalar yumshoqroq bo'lishi yoki umuman ta'sir qilmasligi mumkin. Asos nogironligi bor shaxslar. Asterisk birinchi va ikkinchi guruh nogironlar uchun pensiya tayinlashda ish staji talablar ancha past bo'ladi yoki umuman qo'yilmasligi mumkin. Ularga ko'pincha ijtimoiy pensiya yoki nogironlik pensiyasi tayinlanadi. Bu esa mehnat pensiyasining umumiy qoidalaridan farq qiladi. Ammo agar ular mehnat stajiga va badallarga ega bo'lsa, ular ham mehnat pensiyasiga da'vo qilishlari mumkin. Boquvchisini yo'qotgan oilalar, voyaga yetmagan bolalar. Talabalar yoki qaramog'idagi boshqa shaxslar uchun boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi yangi qoidalarga qaramay saqlanib qolishi kutilmoqda. Lekin bu pensiyaning miqdori ham marhumning IPK-ga bog'liq bo'lishi mumkin. Ba'zi kasb egalari, er osti, zararli va og'ir mehnat sharoitlarida ishlagan shaxslar, shuningdek ayrim maxsus toifalar, masalan, uchuvchilar, tibbiyot xodimlari uchun muddatidan oldin pensiyaga chiqish imkoniyati yoki imtiyozli staj hisoblash tartibi saqlanib qolishi mumkin. Ammo bu imtiyozlar ham pensiya jamg'armasiga to'langan badallarga bog'liq bo'ladi. Eski qoidalar bo'yicha pensiyaga chiqqanlar, agar siz 2026 yilgacha pensiyaga chiqqan bo'lsangiz, sizning pensiyangiz yangi qoidalar bo'yicha qayta hisoblanmaydi. Siz ilgari tayinlangan pensiyangizni olishda davom etasiz. Lekin pensiyani qayta hisoblashda, masalan, ish stajini qo'shib hisoblashda yangi qoidalar qo'llanilishi mumkin. Asl 2 tuzoqlar va noaniq nuanslar, bu yerda e'tibor berishingiz kerak bo'lgan juda muhim jihatlar bor. Kulrang maoshlar tuzog'i. Ko'plab kichik biznes egalari va xususiy firmalar xodimlariga rasman minimal maosh ko'rsatib, qolgan qismini konvertda berishadi. Bu hozirda joriy daromad solig'ini kamaytirishga yordam bersa-da, kelajakda xodimning pensiya miqdorini sezilarli darajada kamaytiradi. Chunki pensiya jamg'armasiga faqat rasmiy ko'rsatilgan minimal maoshdan badallar o'tkaziladi, qolgan puldan emas. Bu holatda sizning IPingiz juda past bo'ladi va natijada pensiyangiz ham kamayadi, hatto stajingiz yetarli bo'lsa ham. Mehnat daftarchasidagi xatolar, mehnat daftarchasidagi noto'g'ri yozuvlar, xatolar. Sana bo'yicha nomuvofiqliklar kelajakda stajingizni tasdiqlashda jiddiy muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Ba'zan yillar davomida ish stajingizni tasdiqlovchi hujjatlarni topishga majbur bo'lasiz. Elektron mehnat daftarchasi tizimi joriy etilgan bo'lsa-da, avvalgi davrlardagi qog'oz daftarchalardagi muammolar hali ham mavjud. Chet eldagi mehnat faoliyati. Agar siz chet elda ishlagan bo'lsangiz, ammo pensiya jamg'armasiga o'z ixtiyoringiz bilan badal to'lamagan bo'lsangiz, bu davr sizning pensiya stajingizga kiritilmaydi. Ba'zi mamlakatlar bilan O'zbekiston o'rtasida pensiya sohasida kelishuvlar mavjud bo'lsa-da, bu kelishuvlar ham o'ziga xos shartlarga ega va har doim ham to'liq stajni hisobga olishga kafolat bermaydi. Shuningdek, chet eldagi norasmiy ish staji mutlaqo inobatga olinmaydi. O'z ixtiyoringiz bilan badal to'lash. Asrish yangi tizimda o'z-o'zini band qilgan shaxslar, dehqonlar, hunarmandlar va boshqa norasmiy sektorda ishlayotganlar uchun pensiya jamg'armasiga ixtiyoriy ravishda badal to'lash imkoniyati mavjud. Ammo ko'pchilik bu imkoniyatdan to'liq foydalanmaydi yoki uning ahamiyatini tushunmaydi. Natijada ular pensiya yoshiga yetganida staj yoki APK yetishmasligi muammosiga duch keladi. Bu nuanslarni bilmaslik yoki e'tibor bermaslik kelajakda jiddiy moliyaviy yo'qotishlarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun hozirdan har bir detalga e'tibor berish lozim. Pensiya masalasi shunchaki bir qog'ozbozlik emas. Bu sizning yillar davomidagi mehnatingiz va kelajakdagi farovonligingizning kafolatidir. Amaliy maslahatlar, tomoshabin nima qilish kerak? Aziz do'stlar, endi eng muhim qismga keldik. Bu o'zgarishlarga qanday tayyorgarlik ko'rish kerak? Va siz hozirdayoq qanday amaliy qadamlarni tashlashingiz lozim? Mehnat stajingizni va pensiya jamg'armasiga to'langan badallarni tekshiring. Bu birinchi va eng muhim qadamdir. Sizning rasmiy ish stajingiz va pensiya hisobingiz holati haqida aniq ma'lumotga ega bo'lishingiz kerak. Qayerga murojaat qilish kerak? Asterisk, siz yashash joyingizdagi yoki ish joyingizdagi O'zbekiston Respublikasi pensiya jamg'armasi hududiy bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. Asterisk, qanday hujjatlar kerak? Pasport, mehnat daftarchasi agar mavjud bo'lsa, nikoh guvohnomasi, agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa, oliy o'quv yurtini tamomlaganlik haqidagi diplom, agar oliy ma'lumotga ega bo'lsangiz, harbiy guvohnoma, agar harbiy xizmatni o'tagan bo'lsangiz. Barcha hujjatlarning asl nusxalari va nusxalarini olib borish tavsiya etiladi. Astash nimani aniqlash kerak? Rasmiy ish stajingizning aniq umumiy muddati. Har bir
ish joyida ishlagan davrlarning to'g'ri qayd etilganligi, pensiya jamg'armasiga sizning hisobingizga qancha badal to'langanligi IPK hisoblash uchun asos bo'ladi. So'rang, sizning har bir oy uchun rasmiy maoshingizdan qilingan ajratmalar to'g'ri aks etganmi? IPKning dastlabki hisob-kitobini so'rang. Elektron mehnat daftarchangizdagi ma'lumotlar bilan qog'oz mehnat daftarchangizdagi ma'lumotlar bir-biriga mos kelishini tekshiring. Agar farqlar bo'lsa, ularni hoziroq tuzatishga harakat qiling. Asterisk 2. Kamchiliklarni bartaraf etish choralarini ko'ring. Agar tekshiruv natijasida ish stajingizda kamchiliklar aniqlansa yoki pensiya badallaringiz yetarli darajada emasligi ma'lum bo'lsa, zudlik bilan chora ko'rishingiz lozim. Shu yetishmayotgan stajni to'ldirish, agar siz chet elda ishlagan bo'lsangiz va rasmiy daromadingiz bo'lmagan bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi pensiya jamg'armasiga o'z ixtiyoringiz bilan badal to'lab, stajni sotib olish imkoniyatini o'rganing. Bu tartib bo'yicha har bir oylik minimal badal miqdori belgilangan. Pensiya jamg'armasi mutaxassislaridan qancha miqdorda badal to'lashingiz kerakligi va qanday tartibda amalga oshirilishi haqida aniq ma'lumot oling. Masalan, sizga 3 yil staj yetmasa qancha pul to'lab shu stajni sotib olishingiz mumkinligini aniqlang. Agar siz o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida faoliyat yuritgan bo'lsangiz, lekin ilgari rasmiylashmagan bo'lsangiz, hoziroq ro'yxatdan o'ting va muntazam ravishda pensiya badallarini to'lashni boshlang. Agar siz norasmiy ish bilan band bo'lsangiz, ish beruvchingizdan sizni rasman ishga joylashtirishni va barcha soliq va badallarni to'lashni talab qiling. Agar u bunga rozi bo'lmasa, rasmiy ish topish haqida o'ylang. Asosiy IPKni oshirish. Agar sizning ish haqingiz kulrang sxemada to'langan bo'lsa, ish beruvchingizdan barcha daromadingizni rasman ko'rsatishni va undan belgilangan badallarni to'lashni talab qiling. Bu sizning kelajakdagi pensiyangizni sezilarli darajada oshirishga yordam beradi. Unutmang, har bir to'langan so'm sizning kelajagingiz uchun investitsiyadir. Agar hozirda pensiya yoshingizga yetishga 5-10 yil vaqt qolgan bo'lsa, bu davrda maksimal darajada rasmiy yuqori maosh olishga harakat qiling, chunki bu IPKni oshirishga yordam beradi. 3. Huquqiy maslahat oling. Agar sizning vaziyatingiz murakkab bo'lsa, masalan, hujjatlar yo'qolgan bo'lsa, sud orqali stajni tasdiqlash zarur bo'lsa yoki mehnat daftarchasidagi xatolar jiddiy bo'lsa, pensiya jamg'armasining yuridik bo'limidan yoki malakali yuristdan maslahat oling. Ular sizga eng to'g'ri yo'lni ko'rsatishadi. Ba'zan ish stajini sud orqali tasdiqlashga to'g'ri keladi. Buning uchun esa guvohlik ko'rsatmalarini, arxiv ma'lumotlarini yoki boshqa hujjatlarni to'plash kerak bo'ladi. Axborotdan xabardor bo'ling. Pensiya qoidalari doimiy ravishda o'zgarib turadi. Rasmiy manbalarni pensiya jamg'armasining veb-sayti, Adliya vazirligi, qonun hujjatlari portallari muntazam kuzatib boring. Bizning kanalimizda ham bunday muhim yangiliklar haqida ma'lumot berib boramiz. Shuning uchun obunani faollashtirishni unutmang. Xulosa va yakuniy chaqiriq, hurmatli do'stlar. Bugun biz 2026 yilda pensiya tizimida kutilayotgan jiddiy o'zgarishlar haqida batafsil gaplashdik. Tizimdagi o'zgarishlar oqibatida minglab fuqarolarimiz moliyaviy muammolarga duch kelishi, hatto pensiyasiz qolishi mumkinligini tushunib yetdingiz degan umiddaman. Bu shunchaki bir byurokratik chora emas, bu sizning yillar davomidagi mehnatingizga beriladigan baho, sizning keksalikdagi ta'minotingizdir. Shuning uchun hoziroq harakat qiling. Pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. O'z stajingiz va badallaringiz holatini tekshiring. Kamchiliklarni bartaraf etish uchun barcha choralarni ko'ring. Ertaga kech bo'lishi mumkin. Sizning fikringiz biz uchun juda muhim. Bu o'zgarishlar haqida qanday fikrdasiz? Sizningcha kimlar eng ko'p zarar ko'radi va kimlar g'olib chiqadi? Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Bu videoni foydali deb hisoblagan bo'lsangiz, unga like bosishni unutmang va albatta kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, yangi videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'ling. O'zingiz va oilangizning kelajagi uchun g'amxo'rlik qiling. Keyingi videolarda ko'rishguncha